Assalomu alaykum, O'zbekiston. Mani yaxshi ko'rib, mani uzoqdan kutgan kelganlar, xumaringni sarson bo'lib, man sizlarni hammalaringizni yaxshi ko'raman. Judayam xursand bo'ldim. Oktagon unaqa to'lmagan ekan. Man aytamanki, nima deyman? Man parterim yo'q, yo kurashim yo'q. Umuman va'dasiga ishongandim. Qo'l oyoq ishlaymiz deganiga. U MMA 3 ta 4 ta ursa, u 3 ta 4 ta ursa turdiraverar ekan. Endi nechova, man yutqazdim, tan olaman. Lekin menga parter yo kurash yo'q. Sarson bo'lib kelganlar, mani бой imni ko'raman deb, sizlarni hammalaringizni yaxshi ko'raman. Дальнейший inshaalloh yana harakat qilamiz. Revansh olamiz inshaalloh. Kurashlarni qo'yib, parterlarni qo'yib. Agar sizlarni sarson qilib, sizlarni ishonchlaringizni oqlolmagan bo'lsam, mani kechiringlar.